Toshkent shahrida kundan kunga shunga o'xshagan chiroyli novostroykalarimiz ko'payib boryapti. Bu novostroykamizda 2 kvartiramiz sotilyapti. 72 kvadratli 2-chi qavatda va 72 kvadrat plus 72 kvadrat dupliks 1-chi va tokenli qavatimiz. Shunda mana Beltepa, Ibn Sino Beltepa'ning domlari ro'parasida betonkada joylashgan. Bu yoq tarafimiz bo'lsa yangi Toshmiy postdan kevurishdagi yo'lli 100-dagi novostroyka. Shunda mana yo'lli 100-da joylashgan. Ko'rayotganingizdek, mana yo'lli 100-dagi novostroykada bu kvartiralarimiz o'zi shunda bitta qadesda joylashgan. Misol uchun agar xohlasangiz, tokenli qavat 1-chi, 2-chi qavatlarni bemalol qo'shib yuborsangiz bo'ladi. Juda chiroyli, hammamizga nasib qilsin. Hozir men sizlarga bitta kvartiramizni planirovkasini ichkaridan ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Agar 2 yonma-yon kvartira qidirganlar bo'lsa, ularga ham bitta idealni taklif. Planirovka zo'r chiqqan, ideyani hozir sizlarga aytib o'taman. Kirish faqatno eshigimiz pastga tushadigan bo'lsa, zinamizga joy tashalgan, kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bu oshxonamiz uchun joy tashalgan. Bu xonamizni zal studiya qilish kerak, oshxona bilan. Oshxona bilan zal studiya qilinsa bo'lsa bitta katta bo'ladi ko'rayotganingizdek va shunda kirib kelishimiz bilan to'g'rimizda razdelni sanuzilimiz joylashgan. Bu yoqda bitta xohlasangiz bitta tahoratxona, shunda yonida o'zini sanuzili. Keyin bu yoqda yana bitta xonamiz bo'ladi. Orqa dvorga qaragan oynalari yana bitta xonamiz va bu xonamizni yonida bo'lsa shunda yana bitta xonamiz bo'ladi. Masjidda telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Biz reklama qilib berdik. O'sha aytib o'tganimizdek 2 kvartira bor. 72 kvadrat plus 72 dupliks. Xohlasangiz 2-chi qavatda o'zida 72 kvadratli kvartira sotilyapti. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Joyi egalarini bemalol telefon qilib, to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar.